Assalomu alaykum aziz obunachilar. Barcha turdagi darvozalarni yasab, o'berib, o'rnatib beramiz. Biz Namangan shahridanmiz. Shamshiboy bozorida savdo qilamiz. Ishlab chiqarish o'zimizda. Listlari qalin. Sifatli darvozalar hamiz bor. Xohlagan stilingizda darvozalarni yoqtirgan holatingizda yasab beramiz. Narxlari yaxshi, materiallar qalin. Kraskalar toza devo kraska, ishga sifatga behijolat. Ma'lumot uchun shu nomerlarga telefon qilasizlar. Imo, Telegram bor. Yoqqan darvozalarni yasab beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosishni unutmang.